Yarim tunda og'risam, bir zot dardimni bildi. Mushtu parim munisam, onam qo'ng'iroq qildi. Assalomu alaykum. Onajon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Osmon to'la yulduz bo'lsa ham, oyni o'rni boshqacha. Dunyo to'la odam bo'lsa ham, ota onam o'rni boshqacha. Kayfiyatlar ko'tarildimi? Ha? Kutgandingizmi, kutmagandingizmi? Kutmagandim lekin. Bilasizmi, biz kimning nomidan tashrif buyurdik? Amirjon. Yashang, onajon. Albatta, mana shu fayzli xonadoningizga musofir yurtda ishlab yurgan o'g'lingiz Amirjon, Amirlajon nomlaridan tashrif buyurdik. Onajonimga, otajonimga boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman dedi. Va aytdiki, dunyoda farishta bitta bo'lsa, u ham mening onajonim, mening mehribonim dedi. O'zimni yuragimdagi eng ezgu tilaklarimni onajonimga yo'llab qolaman deb o'zlari bir to'rt qatorlik to'qigan bir she'rlari bor ekanda. Man shuni sizga o'qib berishim kerak ekan. Shuni o'qib beraman. Mana shu Amirjonni nomidan, o'g'lingizni nomidan qabul qilasiz, onajon. Balki hayotim arzondir, onam. Lekin bu dunyoda mani eng qimmatim o'zingiz. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Yaxshi ko'raman seni. 100ga 40, iloyim. Umringiz uzoq bo'lsin. Xudo bexil umr bersin, sog' bo'ling. Tug'ilgan kunlarni ko'p ko'pini ko'ring. Doimo yaxshi kunlaringizda ana shunday bir yomon kuningiz bo'lmasin. Assalomu alaykum. Rahmat, Amirjon. Dunyo turguncha tur. Katta rahmat, onajon, sog' bo'ling. Salomat bo'ling, albatta shukrona kuningiz yana bir bor muborak bo'lsin, onajon. Endi ayting qani, qachon turmush o'rtog'ingiz bilan oxirgi marta mazza qilib bitta raqsga tushgandingiz? Kimni to'yida, kimni ma'rakasida? Hamma tanish bilishlarni to'yida. Amirjoni bir sizga atab qo'ygan qo'shig'i bor. Shu qo'shiqni qo'yasiz, man dadajonim bilan onajonim mazza qilib o'ynashlari kerak, man ko'rishim kerak dedilar. Onajonimizni nozik qo'llaridan o'sha yerda nozikgina raqsga tushib berasiz endi. Marhamat qilib jigarlarni ham taklif. Guli man oy guli man oy guli man guli man oy guli man hoy guli man در این شهر بخارا منزلی من، در این شهر شریف از منزلی من. ای آی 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 آی. دختر باباش گلی من، دختر بیبش گلی من، دختر ننش گلی من، دختر ددش گلی من. وای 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 وای. شبی مهتاب که گرگو میزند نیش، بیا دلبر بیا نزدم کسی نیست. اگر همسایه ها بیدار باشد، بگو خیر خدا دادم به درویش.